Bu Data tomon, ya Data tomon yo'l bo'yi mana. Mana Qo'shtepa yo'l bo'yi, mana suv bo'yi, mana. Mana Qo'shtepa yo'l bo'yi, mana Qo'shtepa yo'l bo'yi, minka buri Yo'g'os bozor ichida kirib ketdi mana. Xullas, masalan, minka buri Yo'g'os bozor ichidan hozir mana ketdi. Bu yerda to'rtta bor, to'rtta g'is bor, g'is. Mana. G'is yerga bor, g'is arava bor, hamma narsa bor mana. O qozoncha, pecha bor mana. Bu yerda sement bor, sement mana. Salapa, sekka, taqi bor. Svet bor, svet. Har xil sveti bor. Mana. Yo'g'os bozorga keldim men, Yo'g'os bozorga. Hozir Azot qilaman, Azot. Mana Danta yoni, yoni narsa deyapman yoniga. Tuba bor, tuba ya. Kafe bor, kafe ya. Mana anaqa bor. Bu Yo'g'os bor, Yo'g'os matada ya mana. Bu sement bor, sement. Mana har xil ya. Mana mana YouTube, TikTok, mana zo'r narsa, mana har xil narsa bor. Bu Diko Plus, Diko Plus. Eng zo'r qattiq Diko Plus. Market. Ha, market. Market bu. Ular hozir ya narxi to'satib beraman mana. Mana narxi ya. 9300. To'tadi aka. Mana. Mana. Har xil narsa bor. Mana svet bor, svet. Katta svet mana. Mana. 1.30. Necha metr? 1.30. 1.30. 1.30. Yani necha? 1.20ga 1.20 ga mana. Jo'y bor, har xil 90 60 bor. Bir aka nima taxta necha metr? 4 metr. 4 metr. Narxi qancha narxi aka? 55 ming. Qancha kelishsa bu yer? 50 ming so'm. 50 ming so'm ya kelishsa kelyapti. O Diko ya aka qancha kelyapti aka? 18 ming so'm, 15 ming so'm. Qancha? 15 ming. 15 ming. 15 ming. Dastlabki boya? Xudo xolasa qilib beramiz, harakat. Dastlabki kelyapti. Buni necha metr bu? 280, ular 10 ming so'm. 10 ming so'm bu ya. 12 ming, 10 ming so'm qilib beramiz. Bu ham 10 ming so'm. Mana. Bu yer qayoqqa aka? Ular qaroqlar. Mana har xil narsa bor. Bu shkolatoni, ay tay solib polosolatdan yaxshi narsa bor. Mana bitta ya YouTube, TikTok ko'ryapti. Mana xuddi shunaqa narsa mana. Sinno hech bola bor. Ham bog'ga yuri yoki ya biron narsa yuri. Hech bola bor sinno. Pacha bor. Kanini bor. Dastlabki bor. Dastlabki kelyapti. O nomi nima aka? Nomi? Ha, mana. Defa mana, defa. Mana narxi. Mana men aytish shart emas, hozir ko'rsatib beraman. Просто mana narxi ham mana. Mana shu narxi ham. Kimsa muammo kelaversa, mana shuni narsa kelib, xarid qilib olib ketdi bu ham mana. Nima eslatdi aka bu? Aka 2 metr keldi aka. Uyda nima eslatayapti uni? Dus yo xonmayi eslatdi, dus xonmayi. Mana. Mana. O duvoy qoqyapti, tema tunuta mana baraka bor. Mana. Bu ya qancha aka? Hop. Temirmi? Ha. Temirlar 15 ming so'mdan 1 minggacha bor. Necha metr? 3 metr. 3 metr. O guya necha metr guya aka? Gu. 270. 270. 270 ga 1 275 ga. Ha. Mana samizi bor, samiz. 10 ming kelyapti aka samizi. 10 ming. Mana 5 bor, 5 samiz. 3 samizi bor, 70 bor, 70. Ha, har xil emiq bor mana. 150 emiq bor, katta emiq. Mana 20 bor, 20 mana. 10 kilo uni. Ha, yana nima eslatib kunitib qo'ydi. Ha, do'ppimga qatib, shuni qo'yib. Mana. Zo'r yuyi bor. Holatda dastlabki bor, dastlabki. Kimsa kelaversa, narsa olib ketdi, narsa yuyi. Mana. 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 200 metr, 200 metr. Mana. Bu yaxshi. Xolos shunaqa gap. Bu aka qancha kelyapti bu aka? 3,5 mingdan 4,5 ming, 7 minggacha bor. Ha. 700 so'mni 3,5 mingga qilib beramiz sizga. Kelaverasiz. Dastlabki mashina ichi ya, dastlabki. Ko'p bo'lsa dastlabki qilib beramiz. Ha. Hop. Dastlabki arzon aka, bir aka yuki toza bu mana so'pi. Nechta o'zi soyib qo'y. Bu necha metr o'zi aka? 4 metr ya. 1 metr bo'ladi pachkasi. Kimni Zokir? Aka, bitta nomer ya aka, nomeri 99lik 911 10. 99lik 911 10. Ha? Zokirmi? Kim? Hop, nasib nomeri aloqa qilib va qo'ng'iroq chiqing va telefon qiling.